Mamlakatimizda sovuq ob-havo kuzatilayotgan ayni kunlarda respublikamiz hududlarida aholiga jamoat transporti xizmatini ko'rsatish borasida tizimli ishlar qilinyapti. Qashqadaryo viloyatidan tayyorlangan lavha shu xususda. Viloyat transport boshqarmasining bergan ma'lumotlariga ko'ra, Qarshi shahriga bir kunda o'rtacha 770 ta avtotransport vositalari qatnovi natijasida jami 18124 nafar yo'lovchi tashiladi. Ushbu ko'rsatkich talabalarning qishki ta'tiliga to'g'ri kelar ekan, agar ta'til tugab barcha bo'g'inlarda o'qish boshlansa, bu ko'rsatkich 40% ga ko'payib 25373 nafarni tashkil etadi. Shaharda esa bugungi kunda 15 ta avtobus yo'nalishlari mavjud. Mazkur yo'nalishlarda 208 ta zamonaviy avtobuslar aholiga sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. Yo'l kira narxi esa 1500 so'm etib belgilangan. Yo'l kira narxini sovuq kunlarni bahona qilib asossiz oshirmasliklari uchun viloyat transport hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan doimiy ravishda nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Ayniqsa haydovchilar hushyorligini yanada oshirish, noqulay ob-havo sharoitida nimalarga ahamiyat qaratishlari lozimligi yana bir bora tushuntirilyapti. Shu bilan birga fuqarolarimizga sovuq kunda haydovchilar xavfsiz hamda tetik xizmat ko'rsatishlari uchun issiq ichimliklar ham tarqatilyapti. Quvonarlisi shundaki, ilgari avtobus bekatlariga to'xtash oralig'i 10 daqiqani tashkil etgan bo'lsa, hozirda 5 daqiqani tashkil etmoqda. Viloyat markazi Qarshi shahridan Qamashi, Koson, Nishon, Qarshi tumanlariga avtobus qatnovi yo'lga qo'yilgan. Ushbu yo'nalishlarda ham asossiz narxlarning oshirilmasligi uchun nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Viloyatdagi jami 303 ta, shundan 101 ta avtobus yo'nalishlarida jamoat transport qatnovlari nazoratga olingan bo'lib, ushbu yo'nalishlarda mana shu sovuq iqlim sharoitida xalqimizga bir maromda xizmat qilishi, yo'l kira narxlarini sun'iy ravishda oshib ketmasligi yuzasidan uzluksiz tunu kun nazorat olib borilmoqda. Bundan tashqari ushbu yo'nalishlardagi avtotransport vositalariga yoqilg'i olishlar uchun shaxobchalarda yashil yo'lak tashkil etilgan. Maqsad esa aholiga tez va xavfsiz xizmat ko'rsatishni ta'minlash.